Ijtimoiy tarmoqlarda haydovchi Termizda IIB xodimini avtomobil kapotida sayr qildirdi nomli videolavha keng tarqaldi. Ushbu holat 2020 yil 7 avgust kuni Surxondaryo viloyati Termiz shahrida sodir etilgan bo'lib, Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, post patrul xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, post patrul xizmati batalyoni 1 atriyat safdor xodimi Sher Rahimov va Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati atriyati 1 safarbar guruh inspektori safdor Sher Nazarovlar tasdiqlangan rejaga asosan Termiz shahri Islom Karimov ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtida Matiz rusumli 75F893KA davlat raqam belgili avtomashina svetoforning taqiqlovchi ishorasida harakatlanib kelganligi uchun to'xtatiladi. Yo'l patrul xizmati xodimi o'zini tanishtirib, haydovchidan avtomashinani chetga olishini va hujjatlarini taqdim etishini so'raganida, haydovchi siz tasvirda ko'rib turgan mana bu kombinatsiyani amalga oshiradi. Avtomashina haydovchisi 1983 yilda Termiz shahrida tug'ilgan U. Karimqulov post patrul xizmati xodimini avtomashinasining old qismiga osilib qolgan holida harakatni davom ettiradi. Buni ko'rib turgan harakat ishtirokchilaridan biri Damaz rusumli 75D568LA davlat raqam belgili avtomashina haydovchisi Matiz rusumli avtomashinaning tezligini pasaytirish va xavfni oldini olish maqsadida unga qarama-qarshi harakatlanadi. Shu payt Matiz haydovchisi yo'l harakati qoidalarining 66-bandini buzib, uzluksiz yo'l chizig'ini bosib, noto'g'ri qayrilib oladi va shu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Surxondaryo viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasiga tegishli bo'lgan Damaz rusumli 75447JAA bo'lgan tez yordam avtomashinasi bilan yo'l transport hodisasini sodir etadi. Avtomashinadan tushib qolishga ulgurgan post patrul xizmati xodimi haydovchini ushlab, navbatchilik qismiga xabar beradi. Voqea joyiga tezkor tergov guruhi yetib kelib, holatni o'rganadi. Hozirda holat yuzasidan Surxondaryo viloyati prokuraturasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Natijalari haqida batafsil ma'lumot beriladi.